Oğlum. Kızlar bilen gaplaşış. Fakat onalar gaplaşış gerek diyen yemez. Bu meselede fakat onalar gaplaşabilir miydi? Oğul mu? Kız mı? Biz otalar ham kaygıramız kızımız için. İltimos dadajon qizishmang. Onam meni yolg'iz tashlab ketganiga bu dunyodan ancha bo'ldi. Men sendek qizim borligidan faxrlanaman, qizim. Biroq ering seni bolang bilan tashlab ketgani chataq bo'ldi. Men u ablaqdan mutlaqo kutmagandim, qizim. Peshonam shu ekan dadajon, nima ham qilardik? Mening ham yoshim katta bo'lib qoldi, qizim. Ko'zim ko'radigan, oyog'im yuradigan vaqtda seni ham o'z egangga beray deyapman, qizim. Dadajonim o'zim. Bizni o'z otasi sig'dirmagandan keyin begona boshimizni silarmidi? Bu dunyoda hali ham yaxshi insonlar bor. Shuning uchun ham bu dunyo turibdi, qizim. Qaydan dadajon, bu mavzuda gaplashish. Nimaga tortinasan qizim? Bu hayot deb qo'yibdi. Hayot. Peshonamda borini ko'raman dadajon. Tushkunlikka tushganing menga hech qachon yoqmaydi-da. Bu hayotda kurashgangina g'olib bo'ladi qizim. Doim kayfiyatda bo'l. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi dadajon. Bolamning hech o'ziga ishonchi yo'q. Nima qilsam ekan, ha? Bu mendan keyin nima qiladi? Xola, ammalari o'z yo'liga. Oldida o'zi ishongan, suyanchiq bo'la oladigan yori bo'lsa, bu dünyadan armansız öterdim. Знаете, Махмут ака, bu yaşta organizmning saraton bilan kurashishi ancha mushkulroq. Lekin qo'limizdan kelganicha harakat qilamiz. Мы будем делать всё, что возможно. Siz esa vaqtida dori-darmonlarni ichsangiz, sog'lom turmush tarziga amal qilsangiz, a главное siz asabiylashmasligingiz kerak. Shunda vaqtdan yutishingiz mumkin. Eşitemin. Ha, Nazım'a. Meclisini 12'lerge belgelenler. Hocel büyüşmelerdeki hemme kadım iştirak etiş gerek. Yine ötken sefer gidip olmasını
hujjatlarni taqdim qilib qo'ying. Men sizga bu haqda qayta-qayta gapiravermay. Xo'pmi? Şükür, şükür. Hayır desen. Beni kıyabandan alıp git. Tez bırak bol. Tez bırak. Tez bırak buluşum gerek. Kızımı egesine tapşırışka öldürüşüm gerek. Tez bırak. Tez bırak. Assalomu alaykum. Abdumalik, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Ishlar ketyaptimi? Hozir yaxshimi? Yaxshi bo'lsin. Abbos, Nodir, oldimga kiringlar. Qani o'tiringlarchi. Abbos, men senga necha marotaba birjadagi holatlardan xabardor bo'ldim deb aytaman. U yerdagi ko'rsatkichlar har kuni soatiga, soniyasiga o'zgaradi-ku. Nima? Oydan tushganmisan? Bilmaysanmi? Kuzatyapman, Mahmud Bakirovich, har kuni kiraman, kuzatyapman. Faqat oxirgi 4 soat e'tiborsiz qopti. Çünkü... 4 saatte dünyanın işleri roy bergan. Mahmud Bakirovich, o'tgan yili birjada 31 ta raqobatchi bor edi. Bu yil ularning soni 46 taga yetdi. Natijada raqobat kuchaydi. Lekin talab o'sha-o'sha. Miyali bola edilarmi-ku? Afsus. Shunday tenderdan qolib o'tiribmiz. Mahmud Bakirovich, bir yerde yine özgürlükler var. Bizlerde imkaniyatımız var. Gazni bas, Nodir. Koldan çıkarma, hop mu? İşçilerge hem aylık bir iş gerek. Hamma arzan narxda satsa. Biz esa otning kallasidan narx qo'yib, kim qachon zakaz berar ekan deb kutishimiz mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Xatolaring senga dars bo'lsin, bola. Xo'pmi? Men bo'lmasa bora qolay. Sen nima qilib o'tiribsan? O'ziyam rosa boy xonadonmi deyman a? Hey Ovsin. Ha boyadan beri nima deb kelyapman sizga? Quloqingizga tamir chertyapmanmi? Anqa ishingizni qarang. Aytdim-ku, boy xonadon deb. Shotda ham chaqvamasangiz bo'lmaydi-a? O'chiring chakagingizni. Voy ana, eshiklari ham ochiq ekan. Chaqirilib oldim. Qizi chiqyapti mana hozir. Hay, kim bor? Kim? Voy, bu yoqqa qarab yuborasizmi qizi? Voy. Artistlini ham qo'llatasiz a. Xalq artistkasisiz. O'chiring chakagingizni. Assalomu alaykum. Xizmat? Va alaykum assalom, papa qizim. Mahmud aka kelganishmi? To'g'ri keldikmi? Ha, Mahmud aka meni dadam bo'ladilar. Qani, uyga marhamat, kiringlar. Ha, kiring. Kiringlar, yuring. Qaddi qomatlari kelishgan, yuzlari chiroylikkina qiz ekan. Voy, nima deb o'ylaysiz? O'g'limga bitta tasqarani berarmidim? Qalbi chiroyli bo'lsin, qalbi o'lsin jon. Cho'ntagi chiroyli bo'lsin, cho'ntagi.
Qayodan ham sen bilan kelishga rozi bo'ldim. Qani xolajon? Ha, yuring, yuring, xo'p. Endi Mahmud aka, o'zingizdan qolar gap yo'q. Men sovchi bo'lib kelib shu o'g'limni baxti, taxti haqida qayg'uryapman. Abbosjon o'g'limiz odobli, aqlli, ikkita institutlarni bitirgan. Meni mazur tutasiz. Menimcha diplomlari bilan emas. Har qalay odamgarchilik bilan hurmat qozansa kerak. Gulmira xon. Kelganingiz uchun rahmat. Mening ota bo'lib boshim ko'kka yetdi. Men ham qizimni baxtli bo'lishini istayman. Shoiraga er, menga kuyov, bolamning bolasiga esa ota kerak. O'g'lingiz mana shu mas'uliyatni bo'yniga ola biladimi? Ha? Hali buzoqchasi ham bormi? Mahmud aka, uzr. Bular ovsinim bo'ladilar. Necha yildan beri bir hovlida ahil inoq yashadik. Shunga men bilan birga yuring deb birga boshlab kelavergandim. Nabirangiz haqida bilmasdilar. Uzr. Mana tirik guvoh turibdilar. Ammalari, xolalari, tanish bilishlari mana shunday bolasi bor qizni kelin qilib olibdi deb gap so'z qilishadi. Shunday munosabat qilishadi. Shu narsalarga tayyormisiz? Mahmud aka, muhimi yoshlar baxtli bo'lsin. Bolani esa begonasi bo'lmaydi. Bu yoqdan xavotir olmang, Mahmud aka. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Voy, va alaykum assalom, oy qizim, baxtingiz xush bo'lsin. Dadajon, mashinam pultini, batareykasini almashtirib bering. Ha, xo'p bo'ladi, almashtirib beraman. Xolalarga salom qilmadingku? Ha? Assalomu alaykum. Valaykum assalom, toychog'im, valaykum assalom. Katta yigit bo'ling. Rahmat. Boburjon bolam, sen borib xonangda o'ynab tur bolam. Mana mehmonlar bilan o'tiray-a. Qo'yay, qizim, qola qolsin, birpas suhbatini olamiz, toy bolani, a, o'g'lim, o'tiravering. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Baxtli bo'linglar, qo'sha qaringlar. Baraka toping. Opog'a,
Nega oyim yana kelin bo'ldilar? Anaqa, Bobirjon. Oying hali yosh, chiroyli. Senga uka, singil olib kelgani kelin bo'ldilar. Xolamaysanmi? Senga singil olib kelishi. Yo'q, bizaniki ham chaqaloq keladi mo. Keladi, xudo xolasa. Ha, keladi, keladi. Chaqaloq. Nasib qilsa. Shoira, menga qara olasizmi? Xo'p, bo'ladi. Voy, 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 o'lmasam, voy, ma o'lib qo'ya qoling. Bu nimasi? Voy, hech zamonda ham uylangandan keyin er xotinini sizlaydimi? Men aytgandim, oyijon, faqat Maqtoy. Dadam ham sizlab gaplashar deb siz bilan doim. Menga qara. Ha? Bu nimasi? Boy xotinni olib, tillaringiz uzun bo'lib qoptimi? Nima gap qaytaryapsan menga? Tovba, astag'firullah. Yana nimalarni o'ylab topyapsiz, oyi? Oyijon, iltimos, asabiylashmang. Voy, nega asabiylashmas ekanman? Mana bu jimirtdikkina bolangiz ertaga katta bo'lganda sizga gap qaytarsa yoqadimi, ha, mana zumrasha? Ay, o'g'ridi-ku, nega chimchilarsiz? Voy, Alloh asrasin, oyijon, unday demang. Iltimos, bolamga teginmang, unda nima ayib? Oyi, oshirib yuboryapsiz. Hech ham oshirganim yo'q-da. Qani bor xonangga, yo'qol bu yerdan zumrasha. To'roningdan yuzingni silamay. Oyijon, bolamda nima ayib, nega uni turtkilayapsiz? Hay hay, kelinjon, o'zingizni bosing. Oxirroq bo'ling. Tavba. Sen boy xotin olib, onangni mensimay qo'yibsan. Bu nimasi endi? Nahotki xato qildim, otajon. Bag'ringizda ketishni istamagan edim aslo. Bilaman, siz shuni har safar shunaqa qichib kelib, kechirim so'rashing yoqadi. Kechiring, oyijon, boshqa qaytarilmaydi. Xo'p, mos. Mayli. Mana bu boshqa gap. Yur o'g'il, Bobirjon, o'g'lim. Qani? Yurchi. Shoira, yuring. Bu yerda nafasim bo'g'ilib ketyapti. Xafa bo'lmang. Voy, Abbos aka. Assalomu alaykum. Kelib qolganingizni sezmay qolibman. Voy, tinchlikmi? Sochlaringizni oldirib,
Yasani olib, hattoki to'yingizda ham shunaqa chiroyli bo'lmagandingiz. Men yarashmabdim. Yo'q, yarashdi. Yoqmagan bo'lsa, hammasini oldirib tashlayman bir to'ri. Yo'q, qo'ysangizchi. Yaxshi turibdi. Yarashdi. Ovqating bormi? Ha, hozir tayyor bo'lib qoladi. Abbos aka. Bilasman. Gapi? Nima bo'lib ishlaymi? Abbos aka, haligi to'yimiz bo'lganiga hali ko'p vaqt bo'lgani yo'q. Ammo oilamizdagi muammolar Shoira. Muammolarni o'ylama. Siqilma. Onam menga dashnom berishlariga chidayman. O'rganib ham qolganman, lekin sen bilan bolamga dashnom bersa chidolmayman. Bir yo'lini qilaman, shoira. Bir yo'lini topaman o'zim. Qaniydi. O'zim aloqada uyim bo'lganda. Abbos aka. Agarda biznikida tursak-chi. Har holda adajonim uyni ham meni nomimga xatlab qo'yib, xatlab berganlar. Qo'ysang-chi. Bola chemadan hammamiz dabdurustdan kirib borsak nima deb o'ylaydilar? Bizni qanaqa tushunadilar? Adajonim, to'g'ri tushunadilar. Ammo oyijonim meni haqimda noto'g'ri fikrda bo'lmasmikanlar? Faqat shu narsa qiynayapti. Ularga faqat akam kerak menimcha. Chet elda jaraq-jaraq pul ishlab oyimga jo'natib, og'izlarini moylab qo'yganlarda. Biron marta eshitganim yo'q. Jiyanlarimni yoki kenayimni koyib dashnom berganlarini. Sen bilan meni bolamga kun bermayapti. Axir onangiz-ku, Abbos aka, qanday pullar haqida gapiryapsiz? Nahotki onalar ham pulga sotilsa. Hatto ota-onalar ham toparman, tutarman bolasi bilan yashagisi kelar ekan, shoira. Afsuski bu hayot haqiqati. Siz qanday mumkin? To'g'ri. Adajon yaxshi lavozim berdilar. Yaxshi maosh olaman. No. Baribir. Qani yaramas. Bora qol. Hatto o'zlarga kuyov qilib oldilar. Lekin bilasanmi? Hech kimga qaram bo'lmay yashashimiz kerak-da. Shundaymi? Sizga ham qiyin ekan, Abbos aka. Endi sizni tushundim. Bildim, nima sababdan birinchi turmushingiz bilan yashamasligingiz. Ha. Sevinchni sevardim. Hatto
homilador ham bo'ldi, lekin tug'ilajak farzandimiz ham uni o'zi ham nobud bo'ldi. Balki sizga aytmagan azoblarga chidagani uchun ham shu quyga tushgandir. Balki. Yaramas, keta qolaylik. Yur. Ovqatimizga qarab kelaylik. Ehtimol haqdirsan. Bechara juda ko'p yig'lardi. Rosa ko'p yig'lardi. Labday, eshitaman. Ye, doktor. Omon musiz? Yaxshi musiz? Nasilsiniz? Evet, evet. Nahotki, nahotki shunday xush xabar bo'lsa. Tamam, tamam. Bo'ldi, bo'ldi. Albatta. Ertaga yoq Chertir reis bilan uch boraman. Tashakkurlar. Tashakkur. Tashakkur. Nahotki. Faqat ki umid bo'lsa. Yaratganinga shukr. Xullas qalan. Abosi ke mam bo'lsa oshxona. Ha. Sen salama bu? Ha? Zo'r. Yashasang shunaqa uyda yashasang. Ana bu yashash deyiladi. Bilasanmi? Bunaqa uyda yashash yaxshi. Lekin tushunmaysan-da. İçki yov. Baribir içki yov da. Sen tushunishing kerak mana. Qanaqa qilib içki yov bo'laman? Isnot deb. O'zimga yarasha obro'yim bor mana ham ko'chada. Oshnog'aynim bor, do'st dushman bor. A nima qildi, Abos aka? To'g'ri, men sizni tushunib turibman. Lekin dadam ham yakka yolg'iz bo'lsalar, qolaversa hayhotdek hovli. Nima qildi bu yerda tursak? Yo, yo, yo. Ertaga yo. Bankka boraman. Nima uchun? Men erkak kishiman, oilamni o'zim ta'minlashim kerak. O'zim chorasini topishim kerak. Boraman-ku. Qarz olaman. Keyin o'zimizning uyimiz bo'ladi. Tushundingmi? O'zimizning uyida o'zimiz yashaymiz. Faqat faqat borgandan keyin kafol bo'lmasa qarz berishmaydi. Sizni tushunmadim. Sen kafol bo'lsang-chi? Men?
Men roziman Abbos aka, ammo dadamdan so'rashim kerak. Bilasiz, dadam hozir Turkiyadalar. Qanaqa bo'lar ekan? Men pulsiz qolib ketmasam kerak. Axir dadang ishxonasida ishlayman-ku. Meni bo'shatib yuborib, ha? Oilasiz qoldirib. Nima bo'lmasa kerak hech qachon hayotda. Voy. Nima deyapsiz? Nega bo'shatadilar sizni? Ha, bo'ldi-da. Oyma-oy uy pulini o'zim to'lab turaman. Ha? Cha oilagim ham juda kam emas har holda. Bu xonada uylik bo'lamiz. Arzimagan narsa uchun ham dadajonni bezovta qilamizmi? Hm? Mashinaga kalitim berib tur. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Dormonga borib kelishim kerak edi. Men ham siz bilan boraymi? Ye. Maqrasan, tolqib qolasan, yo'l uzoq-ku axir. O'zim boraman, ikkita hujjatga qo'l qo'ydiraman, rasmiylashtiraman, qaytib kelaman. Xo'p. Mayli, mashinamni bemalol ola qoling. Zaksimiz bor-ku. To'g'rimi? Bemalol minsam bo'ladi. Bo'ladi. Ko'rding-ku, oyim arazlab mashinamni olib qo'ydi. Bo'lmasam. Mayli. Mayli. Zarari yo'q, olavering. Dadajon qachon kelar-kildi? Bu hafta keladilar. Alloh diydori nasib etsin. Ularni juda ham sog'inib ketdim. Bir hafta qoldi degan? Mana qara, bo'lmasam-chi? Bir iki kunda ana ishni pishtaylik. Notariusga borib, hammasini hal qilib qo'ysak oldindan. Dadajon kelishlariga surpriz bo'ladi. Ha? Kalit. Kalit. Xo'p. O'zingizga tegishli bo'lgan uy joyingizni eringizga hadya qilishga rozimisiz? İmzo koyun. Oye, nega dadam tez-tez ketadigan bo'lib qoldi-la? Bolajonim. Dadang bizlarni boqaman deb yuribdilar axir. Axir muslatgichda hamma narsa bor-ku. Qornimiz to'q. Voy, o'zimni o'g'lim. Bilasanmi? Hayotda sen tushunmaydigan ko'p narsalar bor. Balasız, balasız Gulmiraxon. Shunda planlar tuzganda kallis chalkashib ketmaydimi? Voy opajonim, ey nimalar deyapsiz? Pul aralashgan joyda miyam Shvetsar soatidan ham aniq ishlaydi. Ha, Shohidaxon, voy choyingiz qaynadim, olib keling tezroq. Tomog'im qurib ketdi. Voy voy. Yaxshi yuribsizmi, Shohidaxon? Rahmat, o'z yaxshimisiz, yaxshi keldingizmi? Bolalaringiz hammasi sog'-salomatmi? Dormonlarda qiynalmay yaxshi yuribsizmi? Rahmat. Yuribmiz. Bolalar ham katta bo'lishyapti. O'z yaxshi keldingizmi? Uydagilar yaxshimi? Shukr, yaxshi. Ana ko'rdingizmi bolam? Chidab, chidab. Mana qir oshyapsiz. 2 oyni ichida ham mashinali ham qo'sha-qo'sha uyli bo'ldingiz. Bu yog'i ko'p qavatli uy, bu yog'da qo'sha-qo'sha uchastkalar. Ha. 2 oygina eringiz birov bilan bo'lishib,
Mana qancha davlatga erishdingiz? Ha, nimasi aytasiz oyijon? Lekin oson bo'lmadi. Voy, qayda aldingizmi? Voy, har hafta eringiz paketlarni xusha-xusha qilib to'ldirib, "Durmon qaydasan?" deb qatnadi-yu. Barbaram, ozda oyijon. Ha? Ammo lekin firib ilmini sude ichvaribsiz ovsinjon. Voy nima qilay, opa? Ha qo'lim kaltalik qilgandan keyin, ota-onamdan bir dunyo meros qolmagandan keyin, endi mana shu bu hayotda bir tirishib, tarmashib, bir tirikchilik qilib amallab kunimni ko'raman-da. Oyjon, otasi kelgach, uysiz, mashinasi qolganini bilsa, nima qilar ekan? Ay qizim, boyga balo urarmidi? Boshqasini oladi. Ha, to'g'ri aytasiz. Ozgina bo'lsa ham g'ururing bormi? Sig'ircha bo'lsa ham g'ururing bormi? Yo'qol uydan. Abosaka, jon abosaka, bu nima qilganingiz? Axir bu dadamni uyi, otam hovlisi-ku. Qarorningdan. Nega meni haydab yuboryapsiz? Ey, dadang uyi edi. Tushundingmi edi? Qo'l qo'yayotganda ko'zni kattaroq ochish kerak edi. Tushundingmi? Yo'qol uydan desam. Yo'q, yo'q-ku. Menga kafil bo'lasan degandingiz. Kafil bo'lasan? Qarash kerak edi. Men qayoqdan bilasan? Bo'sh hujjatga qo'l qo'ydingmi? Yeganing shu bo'ladi. Yo'qol uydan. Yo'q, ketmayman, ketmayman. Kelishini kutaman. Yo'q. Bu bir rejamizni bir qismi edi. O'xshasin, o'xshasin deb. Sen ahmoq qo'l qo'yib o'tiribsan, o'xshab ketdi. Trevorningdan. Shohida! Shohida! Kar uyimiz bo'shadi. Yo'qotdim. Bitta cheni olib. Sor. Bu endi bizning uyimiz. Kiraveringlar. Nima? Hozir chiqib ketadi. Nima? Axir qo'ylam bolam vafot etdi degandingku. Sen iflos odam odam emas ekansan-a? Meni shunchalik aldadingmi? Sen pul uy joy deb tirik bolangni o'likka chiqasdingmi? Voy, tavba, astagfirullah. Ha, singlim, sizni ko'zingiz ko'rmi? Shu inson bilan qanday qilib yashaysiz? Mayli. Mayli, men sizlarni qarg'amayman. Men sizlarni qarg'amayman. Ammo mana shu aytgan gaplaring, aldaganlaring bir kun kelib qarshingga chiqadi. Gaping tugagan bo'lsa, bor ko'chaga. Biz o'z holimizga qo'y. Biz qarg'ishdan qo'rqadigan odamlar emasmiz. Yo'qol. Itvachini olib chiqib ketish esingdan chiqib qolmas. Bir kun kelib siz ham singlim, bir kun kelib afsuslanasizlar. Ketdi, xayriyat. Tochog'immi, tochog'im? Qani, buyoqqa kelinglar-chi? Dadajon, nega menga xasta ekanligingizni aytmadingiz? Nega aytmadingiz, dadajon? Meni hamdardlarim yaringizga tuz bo'lib qoldi, dadajon. Dadajon, men ko'z ojiz dadam. Oldimda so'lib borayotganini sezmadim. Meni kechiring, dadajon, meni kechiring.
Sen beni keçir balam. Beni keçir. Seni yalgız taşıp gitmen de. Ölüp kalsam nima qilasan deb shoshib qolibman. Yerga beraman deb shoshib qolibman. Dodajon. Biz sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Siz ketsiz men nima qilaman? Sizni eshitishga ham, ko'rishga ham toqatim yo'q, keting. Shoira, iltimos eshikni yopmang. Sizga bir gap aytgan kelganman. Meni eshiting. Abbos akam ham. Oyjon ham. Avto halokatda omonatlarni topshirishdi. Men ham farzandimdan ayrildim. Ularni kechiring, Shoira. Oyjonning oxirgi gaplari. Shoira bo'ldi. Ta'ziyamni qabul qiling. Siz uchun, farzandingiz uchun afsusdaman. Men sizni ogohlantirgan. Ota uyim sizlarga buyurmaydi deb. Kim ekan? Begonalar dedi. Shoira, iltimos eshikni yopma Shoira. Hujjatlarni olib kelganman. Natasha bor, rasmiylashtirib olaylik Shoira. Keyin men ham qishloqqa ketaman. Hiç bo'lganda avara bo'lsan-da qizim. Voy, dadajon, bu nima deganingiz? Xursandchiligimdan sabrim chidamadi. Dadajon, buni qarang. Allohimni, menga rahmi kelganini qarang. Dadajon, Allohim sizni menga qaytarib berdi. Qarang, saratondan asar ham qolmadi. Xudoga shukr. Xudoga shukr. Xudo meni bir asradi. Dadajon, labbay. Endi bu xursandchilikni albatta nishonlashimiz kerak.